Assalomu alaykum, Beruniy matotli podpishchilari. Bugun 27 aprel. Bugungi sotamiz Beruniy tog' bozori bo'ladi, do'stlar. Dollar kursi kesak 1267 to'g'ri. Rubl 134, tenge 28. Like bilan podpishka ko'ramiz. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar. Va yangi kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Shabboz o'qi kanalida. Sizlar bilan birdamlik, Sardar Sobirov. Agarda sizga Rossiyadan Qozog'istonga kirib chiqish kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga 24 soat davomida bo'lishlar. Shoferlarimiz shoshda 4 odamni va 6 odamni mashinada olib boradi. Monitorasida. Ketib bunda boshlaymiz.